qisqa kontentlar ko'p man to'la to'kis tushuntirishga harakat qilamanda чтобы bir ikki martada tayyorlaganda o'xshasin deyish maqsadi shortis qilib qo'yilmaydi bor sекреtlar bilan bor <laughs> o'sha nima qo'shilsa ana shu времяlargacha aytib joylanadi o'n besh minut bo'lsin o'n minut bo'lsin shu bitta taomni tayyorlab maza qilisin o'sha bizni ko'rayotgan <laughs> obunachilar